Shu 1.8 bilan 1.7ni o'rtasida uyimiz. Holatini ko'ryapsizlar. Narxi 41 500, gazi, suvi, свет i shuni olib kirib qo'yilgan. Ikkita mehmonxona, birinchi mehmonxonamiz bu. Спальник i yonida. Спальник ni ichida душевой bor. Общий shunda hisobda ikkita dush, ikkita спальник, ikkita mehmonxona bo'lyapti. Pardalargacha qo'yib qo'yibdilar. Двухконтурный котел, отопления lar hamma yoq tayyor. Shuni kirib yashaydigan holat qilib qo'yganlar. Bu общий o'sha tualetimiz. Yana yonida mehmonxona и спальник, mehmonxona bu tomonda ekan. Marg'ilonda Taxtako'prikda turibmiz. Taxtako'prik dedimmi bitta? Taxtako'prik mana yerda, mana Ketivoq oshxonaga, Ketivoqqa chiqasizlar, katta o'nda yo'liga. Xullas, lokatsiya zo'r joy. Marg'ilonda. Chiroyli, самый главный puxta bo'lgan uylarimiz, chiroyli bo'lgan. Narxi 41 500, pastki raqamlarga telefon qilasizlar, oshxonani ko'rishlari mumkin. Bizda shu ko'proq video qilishimiz uchun layk, подписка tashlab, поддержка qilib tursalaring, mana shunaqa aytganimizdek xizmatimiz bepul. Maklerskiy olmaymiz klientdan. Telefon qilinglar, 41 500ga почти 1.8 sotiklik.